Kechirasiz Doniyor aka, yana boshqatdan yozinglar iltimos. Uzr ayb menda. Yetar. Men bu ahvolda ishlay olmayman. Bo'ldi, chiqib o'ring. Boshqa kuni yozamiz. Aka, erkalik ham yo'q bilan-da? Tushundim. Boshqatdan yozaylik. Xo'p, de aka, yana bitta imkon bering, iltimos. Bunaqada konsertgacha yozib ulgura olmaymiz. Ziyoda, top. Kechirasiz aka. Bolasi kasal. Xo'p desangiz, agar ertaga kelsak, Ziyoda bilan o'zim gaplashaman. Meni bu qiziqtirmaydi, uka. Puli bo'lsa bo'ldi. Gap yo'q, aka. Bo'pti. Ertadan keyin yozamiz unda. Rahmat, aka. Yordamchimga qo'ng'iroq qilsangiz, soatini aytadi. Xo'p, bo'ladi. Ahvoli qalay, professor? Hammasi joyida. Xavotirga o'rin yo'q. Qizchani ahvoli yaxshi. Kiring. Analizlar ham ko'ngildagidek. Muolajalar tugagach, qizchaga uyga javob bersangiz mumkin. Xo'p. Oting nima edi, qizim? Nodirxon. Nodirxon, Nodirxon. Mana bola, mana. Rahmat. Ziyodaxon. Labbay. Qizingizni keyingi analizlari chiqqan edi. Bo'shashingiz bilan meni oldimga kirarsiz. Xo'p, bo'ladi. Voy, bo'ladi. Uyga ketarkan. Palatasiga olib qo'ying. Xo'p, professor Nodirani yaxshi dedi. Sen bo'lsang xavotir olib o'tiribsan. Yaxshi bo'ldi. Oyi, siz uyga boring. Charchagansiz. Bugun o'zim qarab chiqaman. Bola, yuring, o'zlari olib chiqishadi. Keling. Marhamat. Rahmat. Qo'lini ehtiyot qiling. Mana, marhamat. Ismingiz Bayda aka? Menga bitta qiziq odam ekansiz, uka. Farhod dedim-ku. Odam mayda qilyapsizmi? Oba Farhod aka. Shuncha joydan erinmay kelibsiz-da. Qo'ra bo'lib. Faqat meni to'g'ri tushuning. Ziyoda to'yga bormaydi. Shunaqa. Iloji yo'q. Ulug'bek Rahmatullay, Manzura, Tohir Sodiq, Shahzod qolganingizga gaplashib berish mumkin. Lekin Ziyoda o'lguday tajang. Uyga bora qoling. Taksi chaqiraymi? Yo'q, yo'q, shart emas. Ertaga vaqtliroq kelaman. Oyijon, dadam qachon keladilar? Keladi, qizim. Bo'pti, men ketdim. Yo'lga chiqqan bo'lishi kerak. Qo'ng'iroq qildingizmi? Qildim. Hozir yana qilaman. Sen xavotir olma, xo'pmi? Endi uxla ekan. Shanba kuni odam yuboraman. Ayanglarga aytib qo'ying. Aytmasam-chi? Aytmasang, qo'shni qizga fotihalab kelishadi. Jinnat.
qo'shnimizda bittagina qiz bor. Adolat opa, bozorda qattiq sotadilar. To'rtta o'g'illari bor. O'shanga uylanasizmi? A nima bo'pti? Biri to'la to'rtta o'g'ilga ota bo'laman, qo'yaman. Eri sizni urib o'ldiradi. Sen rozi bo'lmaganingdan keyin. Na iloj. Ochig'i gap bunday ziyoda xonim. Men sizga dalda berishim. Yupatishim. Xullas aldashim mumkin. Eng yaxshi, eng zamonaviy, eng qimmatdorlarini ham yozib beray, ammo umid yo'qmi? Hozir qizingizning qon tarkibi ancha iziga tushgan. Biz buni remissiya deymiz. Bir yil, ikki yil. 10 yil davom etishi mumkin, biroq vaqt kelib dard yana albatta xuruj qiladi. Shunchalar og'irmi? Og'ir. Nima demoqchisiz, doktor? Chidaysizmi? Chiday olasizmi demoqchiman. Pishona. Peshona taqdir deymiz-da, darrov taslim bo'lamiz, qo'yamiz. Axir siz urinib ko'rsangiz bo'ladi-ku. Baribir yutqazmaysiz, chunki allaqachon yutqazib bo'lgansiz. Nima qilay? Qizingizga yangi ilik o'rnatish kerak. Sog' ilik sog'lom qon hujayralarini ishlab chiqaradi. Operatsiya qancha turishini esa Jahongir akangiz bilib beradi. Lekin avvaldan aytib qo'yay. Hozircha O'zbekistonda bunday operatsiyaga shart-sharoit yo'q. Men roziman. Taxminan bo'lsa ham pulini ayta olasizmi? Hamma joyda har xil, ammo ancha qimmat. Shunda qizim tuzaladimi? Qizim. Bu masalada hech kim sizga 100% kafolat bera olmaydi. O'zi qo'ng'iroq qilyapti. Alo. Tamam. Zudlik bilan Akmal akamning telefon raqamini topdim. Ayting, tushundim. Bugun o'yiz qilamiz. Xullas, ota-onasini top. Sebzorda turishadi. Raqamini olib, Nyu-Yorkga qo'ng'iroq qil. Faqat meni aytma. Qizing kasal desang bo'ldi. Qizing kasal, seni sog'inibdi deyman. Sog'inibdi demaysan. Mendan gumon qiladi. Kasalxonada ekan deb aytsang bo'ldi. Shunaqa deyman, xo'p. Faqat tezroq. Tushundim. Aka, bir og'iz aytib ko'rmadingiz-ku. Ye, boydan beri quloqqa tamir chertyapmanmi? Undan ko'ra bo'ladigan gapdan gapiring. Tohirmi, Manzuramı? Shuni ham eplamadingiz. Allah Pugachovla Maksim Galkin bo'la qolsin. Bu boshqa gap. To'y kunini aytgan aka? Yo'q. Kiravering, opa. Keling. Sizga aytganim mana shu. Hozir.
ozgina ishib qolgan. Eshiklarni o'rnatib, gulqog'oz yopishtirsa bo'ldi. Eshiklar bo'lmaydi. Olib ketasiz. Tushundingizmi? Qayoqqa olib ketaman? Derazalar ham bo'lmaydi. Romlarni ham olib ketasiz. Tushundingizmi? Gulqog'oz agamiz. Ha, mana vannaxonada. Uni ham olib ketasiz. Voy. Opa, axir tuzroq mujoz. O'zini didiga moslab ta'mirlab oladi. Kvartira katta, hajmi ham katta. Tushundingizmi? Demak, ta'mirlash puli ham shunga yarasha bo'ladi. 120 kvadrat. Bir amallab oluvdik. O'zimiz yashamoqchi edik. Pul kerak bo'lib qoldi, opa. Ha, pul hammaga kerak. Xullas, bahosi 30 ming. Voy. Chala holida 50 ga tushgan. Sal insof qiling, opa. Hali ham chala. Bilasiz, hozir narxlar tushib ketgan. Tushundingizmi? Voy. Bankka garovga qo'ysa ham ko'proq pul beradi, opa. Bankka qo'yib ko'rgan ekansiz-da. Unda meni ovora qilib nima qilardingiz? Garov puli to'lanmasa, ha bu matohingiz hech kimga kerak emas. To'langan. To'langan. Bo'pti, 35 ta. Meni haqqimdan tashqari. Juda ham oz-ku. Uvol bo'ladi, opa. Uvol bo'lsa, o'zingiz ta'mirlab kirib yashayvering. Jilla qursa 50 ga sotib bering, opajon. Xullas kalom 35 ta. O'ylab ko'rib, keyin qo'ng'iroq qilarsiz. Alo, eshitdimmi? Ha, menman. Qayerda turasiz? Vatan, vatan deysan. Xo'p, vataning menga nima qilib berdi, ha? Nimaga unaqa deysiz? Ana pul sarflab chet ellarda o'qitib qo'ydi. Noshukur bo'lmang, Akmal aka. Nega o'qitdi? Oyiga arzimagan maosh berib turish uchun. Chet elda o'qitish shartmi-da? Xullas, gap shu. Men gaplashdim. Mana. Hammasi tayyor. Kvartiramizni garovga qo'yib, kredit olamiz. Xo'sh, nima deysan? O'qish puli-chi? Shartnomaga qo'l qo'ygansiz axir. Nega tushunmaysan? O'qish pulini kredit hisobidan uzib ketaman. Faqat hozircha foizini sen to'lab turasan. Keyin men o'zim birov pul yuborib, hammasini uzaman. Shunda seni ham, qizimizni ham olib ketaman. Menga ishonmayapsanmi? Voy, qaranglar, ZDP. ZDP, dastxat yozib bering. Menga ham. Iltimos. Dastxatimni nima qilasizlar, qizlar? Baribir tashlab yuborasizlar-ku. Nega unaqa deyapsiz? Biz uni tashlamaymiz. ZDP, nega xafasiz? Kimdir xafa qildimi? Yo'q, meni kim ham xafa qilardi. Bo'pti, xayr. Rahmat. Qizlar, qaranglar, meniki chiroyli chiqibdi. Meniki ham.
Xavotir olma qizim. Nodirani qon quyishga olib kirib ketishdi. O'tir. Yig'lamadimi? Yo'q, yo'q. Ahvoli yaxshimi, opa? Hammasi yaxshi, Xavotir olma. Qizim. Olib kira qolinglar. Shu yerdaman. Oyi. Ha. Ilik ko'chirib o'tkazish kerak deyapti. Pul topish kerak. Pul topiladi. Bo'lang. Tezroq tuzalsa bo'ldi. Mayli. Bir yil, yarim yil mayda chaynab turarmiz. Tushunmadiz, oyi. Katta pul kerak. Pul yetmasa, ana, mahalla bor, qo'ni qo'shni bor, qarindoshlar, qarz ko'tararmiz. Tushundim. Bo'ldi, bo'ldi. Siqilmagin. Xo'p. Sen bora qolgin. Konsertingga kech qolasan, qizim. Tog'lar kichraydi, pasaydi osmon, yashab bo'lmaydi-ku. Voy, yaxshimisiz deyaman, ichkariga kiring. Zo'r atir panar olib kelganman. Esepsiz bo'ru, hamma muxlis yigitlaring tu-tu to'kilib chiqadi. Eng oxirgi namunalari. Shundoq qiling, olasiz ketasiz, talab qo'yamiz uchun. Kiyro opajon, voy, kiyro kech bo'ladi. Ziyodaxon, voy, meni ham mijozlarim bor, sotilib ketadi. Tag'in quruq qolmang. O'zingizga qarang. Pulingiz yoningizda qolardi, arzonroq berardim. Ha. Ziyodaxon. Sen ichlarra yo'qmani. U ruhsiz cho'zildi tepa qavatga. Biletsiz, papulsiz, yo'lovsiz kabi. Siz shoir Usmon Azim she'rlaridan. Shu qo'shiq yozolmasligini aytmasa, dur shoir lekin. Ha, Ziyoda. Konsertga Murodxonaga kelarkanlar. Mo'shning qilib o'tkazmasak bo'lmaydi. Radiodan mana fonogrammani olib kelib qo'ydim. Og'iz qimirlab tursang bo'ldi. Fonogrammaga balo bormi? Hozir hamma fonogrammada aytadi. Yo sizning shoxingiz bormi? Fonogramma siz o'zim aytaman. Aytgandek, Samad, biz eng katta zal Istiqlol, a? Ha, Istiqlol. Qancha odam ketadi? 4000. Yana qo'shib yuborsa bo'ladi. Akustikasi tuzukmi? Qizimsan. Kolonkalari ko'p. Akustikani boshingga urasanmi? Mayli, beraman. Sog'ingiz bo'lsin.
Bo'ldi, intervyu ertaga. O'tir ziyoda. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Kasalxonaga qaytdi. Xo'p, avval restoranga. Aytgan nima qil? Choy poy ichsam bo'lardi. Ertaga ham konsert bor. Bunaqada uzoqqa bora olmaysan. Ishing bo'lmasin. Undan ko'ra keyingi konsertni Istiqlolga ko'chir. 5 kunga. Yo, 1 haftaga gaplash. Soqqasini arra qilamizmi? Menga ko'p pul kerak. Qizimni davolatish uchun. Shuni tushunasanmi? Soqqa hammaga kerak. Va alaykum assalom. Ha, Ziyodaxon. Bu yoqqa kelding, sizda gapim bor edi. Hozir men ilk ko'chirish bo'yicha klinikalarni axtaryapman. Isroilda qimmat. Germaniyada undan ham qimmatroq. Moskvada sal arzonroq, lekin nima lekin? Baribir qimmat. Yo'l puli, mehmonxona, dori darmon deganlarday. Xullas, nari berisi bilan 100 ming dollarga aylanadi. Topaman. Boshqa ilojim yo'q, Jahongir aka. Ha, aytgancha, haligi meni Kiyevda gematolog og'aynlarim bo'lardi. Ulardan ham surishtiraman. Rahmat sizga. Ey, nimalar deyapsiz? Agar qizingiz tuzaladigan bo'lsa, meni quvonchim siznikidan ortiq bo'lsa bo'ladiki, kam bo'lmaydi. Chunki ilik ko'chirib o'tkazish bo'yicha hozir dunyoni ko'p ilg'or klinikalarda yiliga minglab operatsiya qilinadi. Bizda esa transplantatsiya bekor qilingan. Juda bo'lmasa, ilik ko'chirishga ruxsat berishsa bo'ladi-ku. Jahongir Ahmedovich, yangi kelgan bemorlar ro'yxati. Mana. Hozir bo'limda 30 ga yaqin operatsiyaga muhtoj bola yotibdi. Bilasizmi, Ziyodaxon? Ularni ko'ziga tik qarashga uyalaman. Nochorlikdan keldim, Murodxon aka. Kattaroq pul kerak bo'lib qoldi. Qarzga. Qarz bergan boyimaydi. Agar ma'qul tushsa, shartnoma tuzamiz. O'shani hisobidan avans olishing mumkin. Boshqa iloji yo'qmi? Nega bo'lmas ekan? Birorta puldorga jazman tushsang bo'ladi. Yo'q, bunisi menga to'g'ri kelmaydi. Ey qizim, havasga qo'shiq aytadigan zamonlar o'tib ketdi. Bugun qo'shiq san'ati o'rnini qo'shiq sanoati egallagan. Yaxshi ovoz taqchil matoh. Senda ovoz bor. Agar bizga ishonsang, ovozingni qimmatroq sotib beramiz. Shu xolos. So'zni biz tanlaymiz, kuyni ham biz yozdiramiz. Menchi? Men nima qilaman? Sen qo'shiq aytasan. Siz tanlab bergan qo'shiqlar menga yoqmasa-chi?
Yok mesela etmeysen ova seninki zorlaş yok. Roziman. Rozi bo'lsang unda birinchi navbatda. Mana u mutahamdan tezroq qutulishing kerak. Uni o'rniga o'zimiz odam topib beramiz. Ish biladigan. 5 yilga shartnoma tuzamiz. Repetitsiya, sahna, sozandalar, telereklama, hammasi bizni bo'ynimizda. Tushadigan pulni yarmi bizniki. Aytib qo'yay, lekin men ko'p pul topmaganman. Biz bilan ishlasang topasan. Ha, eshitishimcha boshing bo'sh ekan. Iloji bo'lsa tezroq erga tegib ol. Shundaymi? Balki erga o'zingiz top berarsiz. Yo'q, erni o'zing topasan. Xoshmachilikka toqatim yo'q. Oqmas bir tekkizdi tek Kimlarnidir hasrat yengadir Men toparman irodan ilik Ko'rgim kelar sizni negadir Hayot ko'hna dono muallim Sadoqatli do'st bo'lar o'lim Garchi sizdan ayrodi yo'lim Ko'rgim kelar sizni negadir Tun kutaman oydin yulduzlik Kun kutaman nurafshonizlik Hey dilimni yazdi yolg'izlik Ko'rgim kelar sizni Assalomu alaykum. Men Hasan akayman. Shartnomani sizga imzoga olib kelgandim. O'zi imlo taniysizmi? Bu yerda juda katta pul yozilgan ekan. Cho'chimang. Hammasi qonuniy. Ziyoda Assalomu alaykum Hasan aka. Sen chiqib tur. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Ish rejangizni bir haftadan keyin olasiz. Ha, aytgancha. To'ydan tushadigan pullarning hammasi o'zingizga qoladi. Men to'yga chiqmayman. Siz qayerda yashayapsiz o'zi? O'zbekistonda. O'zbekistonda hamma boradi to'yga. O'zbekiston to'ylar mamlakati. Yo sizni to'yga taklif qilishmayaptimi? Biz xonanda Ziyoda Aliyevani konsertidan reportaj olib boryapmiz. Yo'l beringlar. Ketro turing. Kech qolamiz. Ketro. Rahmat. O'tkazib yuboringlar. Rahmat. Yo'lni to'sib qo'ying. Aytingchi Ziyodaxon, konsertdan ko'nglingiz to'ldi. Ha, hammasi ko'ngildagidek o'tdi. Hammaga rahmat. Biz kutgan natijaga erishdik. Muxlislarga esa alohida rahmat. Rahmat. Tashkilotchilarga ham rahmat. Bunaqa Ziyoda. Bering daftaringizni. Daftarim yo'q edi. Sizga rahmat demoqchi edim. Sizga ham rahmat. Uni sizni ham. Hammaga rahmat. Tezlashtir, to'yga ulgurishimiz kerak. Xayr. Xayr. Qo'y, dastxat qo'y bering, iltimos. Rahmat. Xo'p, aka, boshimiz osmonda. Yaxshi o'tkazib oling. Xizmatlar bo'lsa aytarsiz. Ziyodaxon, arzimasa ham shuni bera qoling.
barakasiz. Rahmat. Ikki yosh baxtli bo'lsin. Ilohim aytganingiz kelsin. Sog' bo'ling. I hozir. Mana, marhamat. Yo'lingiz bexatar bo'lsin, Ziyodaxon. Rahmat kelganingiz. Salom aytinglar. Uydagilarga. Yaxshi bo'l. Hayrek. Omon bo'linglar. Oh, yaxshi bo'linglar. Maladessan-da, Ziyoda. To'y-poyda o'zim prodyuser bo'lib qolaveraman-da, ha? Rozimisan? Bilganingni qil. Hamma pul to'yda. Prinsip deysan, prinsipga balo bom. Mana, obloshkasi 100% koja. Birinchi betida 3 to'y bilan 2 challarga zayafka ham bor. Boshlanishi yomon emas. Ziyoda, bo'yasiz deymi? To'yda alkoholli o'tirgan stolda bittasi seni yeb qo'ydi deya. Rostanam de, qachongacha soqqa bosh bo'y yurasan? Nima o'sha baqrayib qaragan akaxoningga? 3-chi xotin bo'lib tushaymi? Nima qipti? Hozir hamma shunday qizlar shunaqa qiladi. Yo sana beraymi? Jinnimisan? Yaxshilikni bilmagan. Nima yomonlik qilibdimki? Jazosi shunchalar og'ir bo'lsa. Xudoni bergan dard. Shifosini ham o'zi beradi, qizim. Qiynamay, oyi. Yana ozgina gapirsam kofir bo'lib qolaman. O'zingni bos, qizim. Asabini ayaga. Endi asab qopdim, oyi. Qizim bu ahvolda yotsa-yu. Betavrlarda o'yinga tushib lapar aytib yuribman. Yo'q, qizim.
Hozir. Assalomu alaykum. Keling opa. Alaykum assalom. Liftlaringni, ishlaring bo'lar ekan. Yuragim mazasi yo'q. Chiqunchi o'lay dedim. Keling, mana bunga o'tiring. Menga ham osonmasdi seni. Shuning uchun o'lib tirilamanda. Qisqasi gap bunday. 40 ta xaridor bor. Mayli, roziman. Yellachi ekansiz. Tayyor joyni sotib nima qilasiz? To'y poyga borib tursangiz bitta sezonda tamrizam bitadi. Qizim, davolashga pul kerak opa. Og'irmi? Qon kasali. Meni amirim. Shu dardga chalinuvdim. Beva boshim bilan endi uch bolani o'zim boqyapman. Biroz kutib turing. Bora xaridor topaman. Добре, Микола. Добре. Документы я получил. Кировярин. Спасибо, Микола. Всего доброго. Келин Зиодахан. Мен пул топлайапман, Джохангир ака. Мен хам доктор Майдаченко билан гаплаштым. Бир хафта. Узагы 10 кун ичида беморни алып барышка туура келади. Кызалоқ унгача бизнинг назоратимиз остида бўлади. Микола операция нархи ҳамда банк рақамларини ёзиб жўнатди. Марҳамат. Нарх қанча маъқул? Иликни қизчани ўзидан оладиган бўлишди. Тиқ тегмайди. Касалланган ҳужайралардан тозалаб, yana қайтариб ўзига қўйишади. Баъзи-бир оғир операция. Иммунитет сусайган пайтда беморни ўта эҳтиёт қилиш керак. Lekin o'zingiz kamida 2 oygacha bemordan bir qadam ham nariga jilmay o'tirishga majbursiz. Qizim tuzalsa bo'ldi. Bir yil bo'lsa ham boshida o'tiraman. Yaxshi. Mana kartochkangiz. Ikkinchi nusxasiga ham qo'l qo'yib yuboring. Chet ellarga borganda katta pul ko'tarib yurmaysiz. Kartochkadan to'layverasiz. Tushunarlimi? Voy opa, sizga rosa mazzada. Hoyna-hoy Antaliyaga borayotgan bo'lsangiz kerak. Kiyevga. Voy. Bu yoqda nima bor? Undan ko'ra Parijga, Shvetsariyaga borsangiz bo'lmaydimi? U yoqlarga keyinroq borarmiz, singlim. Rahmat, sog' bo'ling. Arzimaydi. Assalomu alaykum. Bu safar zo'rlarni olib kelganman. Kiring. Aten siz uchun oldim. Keyinroq ko'ray. Afsuslanmaysiz. Bilasiz-ku, asl mol sotaman. Hozir shundan qo'rqib ketaverasiz, o'rgilay. Bu vaqtingiz olmayman, Ziyodaxon. O'ting ichkariga. Shoshib turdim, barmoqlar. Hali kasalxonaga ham ulgurishim kerak. Qatillar olib keldim. Esepsiz hamma erkaklar ortingizdan ergashib yuradi. Mana Versace'ning yangi seriyasi chiqibdi. Mana shuni, shart hammasi bor. Mana bunichi, yotishdan oldin sochingizga tomizsangiz, sochingiz yaxshi o'sadi. Atayin soch uchun. Mana bu kremlar yuz uchun aylaning. Qimmatini olasiz o'zi, shuning uchun eng yaxshisini tanlab oling. Barno opa. Keyinroq. Bafurcha gaplashamiz, xo'p? Mayli, yaxshi qoling. Namuncha xasissiz, Ziyodaxon. Xafa bo'lmang, opajon. Hozir hech ham ilojim yo'q. Qizim kasal deb endi non ham yemaysiz shekilli, a?
yaxshi kremlar surmasangiz, o'zingizga qaramasangiz, bu ketishda 2 yilda almasligi o'xshab qolasiz-ku. Bu dunyoda o'ynab kulganingiz qoladi, bildingizmi? Og'zingizga qarab gapiring. Yo'q, to'g'ri gapim yoqmadimi? Bilaman, pulingizni mendan qizg'anyapsiz. Bilib qo'ying, ana doktorlaringiz ham ana emas. Oxirgi tomchi qoningiz qolguncha so'rib olishadi. Nariroq turing. Nariroq turing? O'zimni uyimdaman. Qayerda xohlasam o'sha yerda turaman. Tushundingizmi? Yolg'iz qizni o'ylab qaldiraguncha yerga teging. Etagingiz to'la bola. Sat qaysar bo'lsa 10 ta tug'ib olasiz. Odam masakansiz. Xotin? Ha, nima shovqin? Barno? Barno, onasi. Ko'zingni och, Barno. Nima qilib qo'yding? Nima qilib qo'yding, qanjiq? Marhumaga shaxsiy xusumatingiz bormidi? Yo'q. Qo'shnim bo'lsa ham uni yaxshi tanimasdim. Tanimagan odamingiz uyda nima qilib yurgandingiz? Molimni ko'ring deb o'zi majburlab olib kirdi. Keyinchi? Keyin. Keyin uni jahli chiqdi. Nimaga jahli chiqarkan? Odatda molini o'tkazaman degan odam hech qachon va hech kimga qattiq gapirmaydi. Moli o'tmagandan keyin jahli chiqdi. Sizni-chi? Meni ham jahlim chiqdi. Ko'kragidan turtib yubordim. Turtib yubormagansiz. Siz uni itarib yuborgansiz, shundaymi? Shunday. Siz tosh stolchani oldin ham ko'rgandingiz, to'g'rimi? Ustiga atir upa taxlangan edi. Demak, tosh stolcha marhumaning orqa tarafida ekanini aniq bilgansiz, shundaymi? Yo, to'g'ri tur. Nima bola, nasha-pasha chekvaganmi bu? Oyog'ida zo'r o'tiribdi. Bor felcherni chaqir. Xo'p, hozir. To'g'ri tur dedim. Bitta kulrang kofta, oq yubka, qora ko'zoynak, oq tufli, sarg'ish plash, jigarrang osma sumka, tillarang sharf bilan, yana jigarrang jemper ham bor. Anora paqa. Bo'ldi, hammasini yozdim. Tozasimi deyman, menga ham shunaqasi yoqadi. Ana muncha qo'llaringiz qaltiraydi, Kamol. Sindirib qo'yishdan qo'rqyapsizmi? Dildor, ha Kamol hali qitiq bo'lmagan bo'ydog'i, shuni ham bilmaysanmi? Voy, hamma e'tibor zechkalarga ekanda. Unda
Meni ham kursinmi? Yer o'lchab qo'ymaysiz ya. Bu ayol hech kim emas. Voy. Topgan gapini qarang. U tanishingizmi, Kamol? Men uni taniyman. Lekin u meni tanimaydi. Ziyoda Aliyeva. Eshitganmisizlar? Yangi tartibga ko'ra, uyga qo'ng'iroq qilish va oyiga 2 marta qarindoshlar bilan uchrashish huquqiga egasan. Tushunarlimi? Kir. Voy! Ziyoda opa! Sizni ham qamashdimi? Voy! Kecha hayotda ko'rmagandim. Kechagina tushimga kirdingiz. Bekorga emas ekan-da. Rostdanam Ziyoda opamisiz? Bo'ldi, qilinglar. Saodat. Unga o'rningni bo'shatib ber. Tushundingmi? Shunchalar yomon ko'rasizmi? Yo'q. Yaxshi ko'raman. Yomon ko'rganimda saqqaysar edi. Endi u meni sudga berdi. Lekin chiqqanimdan keyin uni baribir o'ldiraman. Uxla, saltanat. Bu yerdan chiqquncha o'sha qiltiriq ering esingdan chiqib ketadi. Ochig'ini aytsam, men Sherali bilan g'ulomi zamonda qolib ketganman. Familiyasini nima deding? Valiyevami? Aliyeva, Ziyoda Aliyeva. Mashhurmi? Yoshlar orasida juda ham mashhur. Mashhur bo'lsa, qo'shiqchiga turmada balo bormi? Bular hamcha haddidan oshib ketishdi. Yuragi yomonmish. Depressiya mash. Tuzuroqat yemasmisham. O'zi buningni tutqanoq-putqanoq yo'qmi? Turmaga birinchi marta tushishi. O'rta boshliq. Odatiy hol bu? Odatiy hol emas. Mashhur deyapsan. Agarda unga biron karxol bo'lsa, kim javob beradi? Hozir qayerda o'zi? Tibbiy bo'limda. Mazasi bo'lmaganligi uchun o'sha yerga o'tkazdik. Agar siz ruxsat bersangiz, anovi kasir pasirlarni kamerasiga o'tkazdirardim. Yo'q. Tibbiyot bo'limida maksimum 3 hafta yotishi mumkin-ku. Kerak bo'lsa, sotgacha yotadi. Sotdan keyin yana tinchgina o'z qo'ling bilan koloniyaga jo'natasan-u, qutulasan. Tushundingmi? Tushundim, o'rtoq boshliq. Unday bo'lsa, bor. Xo'p bo'ladi. Qo'lingiz toliqib qolmadimi? Yo'q qizim. Hozir ozgina qoldi. Kardiogrammangiz yaxshi chiqmabdi. Shuni Assalomu alaykum. Shu yerda bo'pti. Salom Ziyoda opa. Keyin oyog'ini yana aytishadi. Xo'p. Xo'p. Bir gal konsertingizdan keyin yoningizga keluvdim. Esladim. Gul beruvdingiz. Bu yerda nima qilib yuribsiz? Men shu yerda fenshir bo'lib ishlayman. Avval gospitalda edim. Keyin bu yoqqa yuborishdi.
sizni bu yerda uchrataman deb hech o'ylamagandim. Namuncha g'amginsan, Kamolboy? Yopalardan biri yuragingda urib qoldimi? A? Menga ular qarabay. Qal kasali bor. Tez-tez oqalar turishib kerak. Ha bu Bengish Qodir bor so'sin. Hamma hujjatga qo'l qo'yibsiz. Nima, joringizda qasdingiz bormi? Nega birdan iqror bo'ldingiz? Xonada mendan boshqa odam yo'q edi. Deb o'ylay. O'zi yiqilib tushdi deb tursangiz bo'lardi-yu. Rostini aytish shartmidi? Men turtmaganimda u yiqilmas edi. Tushunarli. Bir davlat tarafidan tayinlangan advokatingiz bor. Ya'ni xizmati bepul. Siz nomi chiqqan xonanda ekansiz. Nega pullik advokatlardan topsangiz bo'lmasmidi? Qizim og'ir kasal. Pul tejashim kerak. Sizni yaxshi biladigan odamlar bormi? Meni ko'pchilik biladi. Yaqinda tanidigan odamlarni so'rayapman. Oyimlar bor. Qizim. Qarindoshlaringiz sopas. Yana kim bor? Qo'shnilar, prodyuserlar, keyin kasalxonadagi doktorlar. Tushunarli. Xo'sh. Mayli, men ularni o'zim qidirib topaman. Ye, Kamolboy-ku. Yo, Romeo. Tohirjon, Zuhraxon. Lekin bunga aslishini ko'rmang, oyim qiz. Yo'talga chalingan bandi xotin borki, hammasiga oshiq bo'ladi. Ha, rost gap yoqmayaptimi? Amuliki men kinoaktyor bo'lishim kerak edi. Bunga gapingiz yo'qmi? Gapim bor. Voy, pakni chopdi to'xar. Kir tez, kir. Zuhraxon seni kutyapti. Parvo qilmang. Konvoychi akangiz o'zi shunaqaro. Yolmog'iz kampir. Qizim gematologiya instituti kasalxonasida yotibdi. Uni iloji boricha tezda Kiyevga davolatgani operatsiyaga olib borish kerak. Men ahvolimni ko'rib turibsiz. Davolatishga yetarli pul bor. Dadasi birga borib, holidan xabar olib tursa bo'ldi. U Amerikada yashaydi. Qaynatamning manzilini yozib qo'ydim. Prodyuserimga raqamini bermabdi. Iltimos, Nyu-Yorkga qo'ng'iroq qilib ko'ring. Pulini oyim to'laydilar. Puli kerak emas. Do'koniga boramiz, olib qaytamiz. Xo'pmi? Assalomu alaykum. Xizmat. Akmal akani manzilini so'ragani keluvdim. Melisadan emasmisan ish qilib, ha? Yo'q, eskidan qarzim bor o'g'lingizdan. Shuni to'lamoqchi edim. Bizda faqat telefon raqami bor. Mayli, qo'ng'iroq qilib o'zim gaplashib olaman. Hozir chiqaman. Ha, shu qarzingni hamenga berib ketavermaysanmi? Yo'q, amaka.
oldin o'zi bilan gaplasha olishim kerak. Rahmat. Hello. Alo. Can I help you? Aka, men Toshkentdan qo'ng'iroq qilyapman. Eshitaman, xizmat. Qizingiz kasal, Akmal aka. Nima? Kiyevga 1-2 oy ichida olib borish kerak. Shunga kelib keta olasizmi? Bora olmayman. Bu yer Amerika. Kontrakt degan narsani hech eshitganmisiz? Balkim bu yerdan xat yuborsak, ruxsat olarsiz? Yo'q. Aytib qo'y, Ziyodani o'zib borsin. Ziyoda opa og'irroq yotuvdilar. Qachon kasalxonadan chiqishlari noma'lum. Unda chiqqanda olib boradi. Sen kimsan o'zi? Ismin nima? Qo'shnisiman. Ismim Kamol. Ha, mehribon qo'shni ekansanmi? Nimaga unda o'zing olib bormaysan? Otasi yoki onasi bo'lmasa, qizchaga chet elga chiqish uchun ruxsat berishmaydi, aka. Ha, bu singa ruxsat berar? Bilmadim. Unda avval biling, aka. Keyin menga yana qaytib qo'ng'iroq qilasiz, xo'pmi? Yo'q. Omon bo'ling, aka. Men sizga boshqa qo'ng'iroq qilmayman. Bugun 28 ga kirdim, Rohil opa. Muborak bo'lsin qizim. Xudo xohlasa, erkinlikka chiqqaningdan keyin ikkala tug'ilgan kuningni bir yo'la nishonlaysan. Yo'q. Bu tug'ilgan kunim qamoqda qoladi. Bu ham to'g'ri. Ishqilib hibsdami, erkdami? Xudo yana bir yil umr berganiga shukr qil. Salom, Ziyoda opa. Boshqa sovg'a mumkinmas edi. Bu sizga. Tug'ilgan kuningiz bilan. Rahmat. Siz qaydan bildingiz, uka? Men siz haqingizda hamma narsani bilaman. Qo'shiqlaringizni juda ko'p eshitganman. Mabodo ashulachilarning ortidan ergashib yuradigan manyak panyak emasmisiz, o'g'lim? Yo'q. Internetda o'qiganman. Meni qamalganimni ham yozishibdimi? Bilmadim. Ko'zim tushmadi. Mayli, men boray, Ziyoda opa. Muxlisin senga alohida ixlos qo'ygan ko'rinadi. Gapirasizda. Ukam tengi narsa. Ukay nech yoshda? Ukam yo'q. Yolg'izman. Rohil opa. Dadam chaqaloq paytimda o'tgan. Onam boshqa ro'zg'or tutmagan. Taqdirni qarangki. Menda ham bitta qiz. Ering o'lganmi? Yo'q. Baxt qidirib Amerikaga ketgan. O'sha yerda uylanganmi? Bilmadim, Rohil opa. Balki uylangandir. Balki yo'q. Ahmoq yigit ekan. Gulday xotinni tashlab. Nima? Hali ham yaxshi ko'rasanmi? Bilmasam. Avvallari sog'inardim. Endi ko'nikib ketdim. Eslasam. Ko'nglimda g'azab uyg'onadi. Thank you.
Jahongir aka. Qarni ularga yordamim tegardi. Meni ham kasbim bo'ladi bu bola. Ish o'rganib yuribdi deng, iltimos sizdan. Gap bunday. Mayli, onasi bilan tanishtiraman. Faqat iltimos, keyin boshqa meni boshimni qotirmaysiz. Xo'p bo'ladi. Sezib qolsa, o'zingiz o'zim javob beraman. Xo'p, o'tdi, yuring. Sabr, mavsha. To'g'ri yuborgan? Qani bolajonlar, hamma palataga kirsin. Bo'la qolinglar tezroq. Dorimiz ichib olamiz, qani. Bo'la qolinglar, tez-tez kiringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, kelinglar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Ha, kiravering Kamolbek. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'y, rasm chizyapsanmi? Qalaysan, yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Bu va mam yaxshilar. Oyi, mam yaxshilar. Ha, durust. Ha, Kamolbek bizga ham kasb bo'ladi, xolajon. Qo'shni klinikada ishlaydi. Bu yerda ish o'rganib yuribdi. Juda soz. Iloyo, kasb-koringizga xudo baraka bersin. Aytganingiz. Alloh akbar. Endi ketguningizcha sizlarga mana shu yigit qarashib turadi. Mayli, baraka topsin. Raqam javob bermadi Ziyod aka. Ertaga yana qo'ng'iroq qilaman. Yigitni xafa qilding-da. Ko'ngli senda bo'la turib, musofir yurtda yurgan eringa qo'ng'iroq qilish oson bo'lmasa kerak. Boshqa kimdan iltimos qilishim kerak edi, Rohilapa? Ana u turqisa u qo'riqchidanmi? Bu ham to'g'ri. Sizga hamma narsa to'g'ri. U ham to'g'ri, bu ham to'g'ri. Shunday. Ovqat olinglar. Endi qizim. O'zimni Kamol o'rniga qo'yib ko'rdim-da. Siz Kamol o'rnida emassiz, Rohilapa. U ozod qush. Siz esa bandisiz. Diyam to'g'ri. Men erkak zotini yaxshi bilaman, qizim. Aytib qo'yay. Kamolga o'xshagan erkaklar kam bo'ladi. Ammo buzoq-ku. Yanglishyapsan. Andishali. Keyin sendan sal tortinadi. U seni yaxshi ko'radi. Garov o'ynashim mumkin. Bunaqa yigitlar hech qachon yaxshi ko'raman deb aytmaydi. Qo'ysiz-chi bu gaplarni, Rohilapa. Bitta yaxshisiga tegib, ko'rganlarim yetar. Kelavering, xolajon. Iye, Kamolbek. Assalomu alaykum. Hali ham shu yerda. Ha, ozgina ishlarim bor edi. Yaxshi. Mana bu xulosasi. Ha, aytgancha. Kamolbek. Bolamizni nevaralari bilan birga olib ketamiz. Bo'ldi. Taksi tutamiz. Yo'q, yo'q, behijoy. Bera qoling. O'zimiz shogird. O'zim olib qo'yaman. Marhamat. Rahmat sizga. Rahmat. Mayli, yaxshi yetib olinglar. Xayr. Tusha qol, bolam. Voy. Mana. Baraka toping, iloyim. Sizni ham ovora qilib qo'ydiga. Ovorasi bor ekanmi, xolajon? Men o'zi shu yaqin atrofda qo'shni domda turaman. Yo'g'e, ilgari ko'rmagan ekanman. Yaqinda ko'chib kelganman. Ha. Mabodo biron bir xizmat bo'lib qolsa, bemalol tortinmasdan mana shu raqamga qo'ng'iroq qilavering. Rahmat, bolam. Rahmat. Qani, yura qol. Thank you.
aytgandi. Akmal hali kelmadi. Keladi. Qiziku, albatta keladi oyi. O'zi kiyifga boradi. Nasib etsa ziyoda xonim o'zlari ham boradi. Qizing dadasini yaxshi eslolmaydi ham. Men tashqarida kutib turaman. Kelmaydi uning. Keladi. Meni dastimdan qiynalib ketdingiz, Oyjon. Yo'q, unaqa demagan. Bizdan xavotir olma. Vaqtinglar tugadi. Makler ayol ancha pul tashlab ketdi. Uyimizni sotibdi. Hisobingga o'tkazib qo'ydik. O'zingni ehtiyot qil. Nodiraxon, Qor bobo keldi uyimizga. Keling. Hey, kirib kelayotgan yangi yilingiz muborak bo'lsin. Men uzoq-uzoq o'lkalardan keldim. Nodiraxon Qor bobo uchun ajoyib she'r tayyorlab qo'ygan ekan. Shunaqami? Ha. Qani, berroq kechi qizim. Xo'sh, boshla she'ringni, eshitamiz. Qor bobomiz, oppoq. Bishanasi yalpoq hasasi. Uzunchoq ko'proq bering, o'yinchoq. Barakalla. Bu qizchaga sovg'a beramiz. Hozir mana. Yangi yiling muborak bo'lsin. Olasan. Deymiz Qor boboga nodiraxon. Xo'p. Men yana kelaman. Achon? Achon Qor bobo? Qani. Chiqing. Kamol. Ketar jafosiga aytadigan gaping bormi? Qani xolajon? Yuring. Eringiz yaxshi. Rahmat. Men ishdan bo'shadim, Ziyoda opa. Sog' bo'ling. Bo'shadingmi, Kamol? Bo'pti, amadini bersin. Mayli, yaxshi qoling. Xo'p, xayr. Aziz aka. Nima bo'ldi? Hujjatimni berib turing, narsam qolib ketdi. Uzoq qolib ketma. Xo'p. Navbatchi kapitan Yusupov eshitadi. Sayrga. Ziyoda opa, aytingchi. Agar chiqqaningizdan keyin sizni kinoga taklif qilsam, borasizmi? Omon bo'ling, uka. Sí.
sen bilan kinoga emas, sirkga borish kerak, ey o'quvsiz. Ma'lumotlar uchun rahmat Jahongir aka. Mayda chenka bilan qo'ng'iroqlashib, Kiyevga ularni o'zim bormoqchiman. Lekin Ziyoda opani bundan xabari yo'q. Ish qilib mendan xafa bo'lmasa bo'lgani. Yo, bildirmayman. Xotirjam bo'ling. Mendan boshqa hech kim bilmaydi. Alo, oyi. Kasalxonadami? Hop, hop. Hammayda. Xo'p, yaxshi boring. Katta rahmat sizga. Arzimaydi. Xayr. Xayr. Hisobingizga yana 50 ming pul tushdi. Mana bu Ukrainaga o'tkaziladigan pullar shartnomasi. Hammasi joyida. Aytib qo'yay. 15 mingdan ortiq pullar tekshiriladi. Tekshirsin. Yaxshilab tekshirsin. Kerak bo'lsa o'sha Kiyevga borib, o'sha yerdagi doktorlarni hammasini bittalab so'roqsin. Kechirasiz. Bu bankdagi joriy tartib aka. Men ham sizga aytib qo'yapman. Pullaringiz o'tadi. Kuni kecha uyga borib keldim xola. Ukam bilan oyim salom aytvordilar. Ularga meni duolarim yetkazdingizmi? Xolajon. Siz o'zingiz Nodirani Kiyevga olib borsangiz qanday bo'larkin? Bu yerda operatsiya qilishmas ekan-ku. Qo'rqaman. Begona yurt, u yerda yolg'iz o'zim nima qilaman? Yo'q, bolam. Birga boramiz. Meni Kiyevda 2 oylik o'qishim bor. Bilmadim. Qizimni bu yerda yolg'iz tashlash qanday bo'larkin? Xolajon. Qizingiz qamoqxonada. Baribir tuni kuni uni oldida o'tirganingiz yo'q-ku. Ha. Qolaversa vaqt kutib turmaydi. Gapingiz to'g'ri, bolam. Hurmatli yo'lovchilar, 741-reys bilan Toshkentga yetib borgan zahotimiz qo'ng'iroq qilaman. Mayli, ko'rishguncha. Shifosini bersin. Rahmat. Yuring xolajon. Ket. Xayr, Nodiraxon. Rahmat. To'g'riga.
Turinglar, sud kelyapti. Marhamat, o'tiringlar. Kirsam, barno o'lib yotibdi. Ana u laparchi qo'shnimiz bo'lsa, tepasida g'irdayib turibdi. Tepasidami yoki devor yonida? Haligi devor yonida. Xotinim toparman, tutarman ayolida. Endi meni hol ahvolim nima kechadi? Ya? O'g'il qizlardan yo'qmi? Yolg'iz mısınız? Borlikka bor. Lekin hammamizni barno boqardi-da. Tampon. Для забора. Держите. Öldürüşke öldürüp koyup ey musulmanlar güyür deyip durdu. Odam bolasini chimchiqchi ham qadri yo'q ekanda. Uyalmasa yig'lashni qaranglar buni. Nima deganingiz chimchiqchamiz? Tovba qildim. Siz marhubani chimchiqqa o'xshatdingiz. Uni vazni qanchaligini bilasizmi? E'tiroz bildiraman hurmatli sudya. Jim. Jim, tinchlik saqlansin. Marhamat gapiring. Rahmat. Vaznni ishga umuman aloqasi yo'q. Menimcha bu kulgili. Roziman. Lekin bu yerda poliklinikadan olingan hujjat bor. O'limidan oldin marhuma 110 kg bo'lgan. Hurmatli sudya, yana bir savolim bor edi guvohga. Marhamat, so'rashingiz mumkin. Sudlanuvchi marhumani itarib yuborganida u bilan tosh stolcha orasidagi masofa qancha edi? Haligi 3 metrlar bor edi. Sudlanuvchi marhumani itarib yuborgan bo'lsa, 110 kg'lik xotin 3 metrga uchib ketishi mumkinmi? O'rta sudya. Ayblov e'tiroz bildiradi. E'tiroz qabul qilindi. Sudlanuvchi marhumaga juda ham yaqin turganman deb o'z qo'li bilan yozib bergan hujjat bor. Balki marhumi sudlanuvchiga juda yaqin turgandir. Buni nima farqi bor? Ha? Farq shundaki. Xo'sh. Sudlanuvchini devorga yaqin turganida. На сегодня достаточно. Отведите больную в палату. Охарги савалы бар. Marhamat, so'rashingiz mumkin. Siz sudlanuvchi marhumani o'ldirganini ko'rdingizmi? Savolga javob bering. Aniq ko'rganim yo'q. Yo'q, ko'rganim yo'q. Lekin o'zi turtuvardim deb bo'yniga oldi-ku. Tinchlik saqlang. Hurmatli sudya. Yana boshqa savolim yo'q. Ey, xotini tugul, onasi deb sariq chaqaga sotib yuboradigan odam bu. Vaqtida xuli to'langan edi. Hozir bu kuyga tushib o'tirmasdingiz. Прекрати. Хорошо. Держите голову.
Идемте, идемте. Выйдем. Камол, мы делаем все возможное. У нас будет еще одна операция. Пока конкретно ничего не могу гарантировать. Уберем раковые клетки, перельем очищенную кровь. У девочки шансов 50 на 50. Кстати, у вас какая группа крови? Первая. Первая. Но отрицательная. Сдайте девочкам кровь. Угу. Мы потом сделаем анализы. А я пойду на операцию. Хорошо? Yomg'ir yog'ayapti. Yomg'ir yog'ar. Shig'alab yog'ar tomchilar, tomchilar sochimga. Yomg'ir yog'ar, shig'alab yog'ar ham qayg'umga, ham quvonchimga. Sud muhokamasiga mahalla qo'mitasi raisi guvoh Erkin Haydarov taklif qilinadi. Mana shu mahallamizga tekinga konsert qo'yib berdilar. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri aka. Konsert qo'yib berdilar. Keyin archa olib keldilar. O'z pullariga. Archa olib keldilar, 5tasini o'zlari ekdilar. To'g'rimi? Haqiqat. Rahmatli Barno xonam juda faol edilar. Ular ham shu qaror bo'yicha 3tasi chekkanlar. Tuzukmi? Yerlari 2ta. Tuzukmi? Rahmat, o'tiring. So'z navbati sudlanuvchining prodyuseri Samad Badalboyevga beriladi. Marhamat. Sal nervinligi rost aka xonlar. Bir gal menga ham heyo beyo qars etib tarsak tushirib qolgan. Lekin ammo o'zi erkak xotin aka xonlar. Qizi kasal bo'lgandan beri tinim bilmasdan ishlaydi. Yerda yotgan pul bormi? Aka xonlar. O'zingizdan qolar gap yo'q. Bu yerda opalar ham bor. Men ham shuni aytaman-da, opaxon. Pul hammaga kerak-ku. Tushunarli. Ertaga soat 10 ga qadar tanaffus e'lon qilinadi. Sud muhokamasiga vrach Jahongir Saidov taklif qilinadi. Ziyoda xonni bir yildan beri bilaman. Qizi kasal. Surunkali leykoz. Siz o'rta tushuntiribroq gapiring sudga. Ya'ni qon saratoni. Lekin hali umid bor. Radikal yo'llar bilan davolansa, butunlay tuzalib ketishi mumkin. Asabiylashgan hollari bo'lganmi? Albatta. Birinchi navbatda qo'rquv, umidsizlik. Bu mutlaqo tabiiy hol. Shaxsan men Ziyodaxon birovni joniga atay qasd qilishiga mutlaqo ishonmayman. Meni fikrimcha bu baxtsiz hodisa. Menga qarang. Buni sud qaldiradi. Balki qizining og'ir kasalligi inobatga olinar. Ertaga soat 10 ga qadar tanaffus e'lon qilinadi.
Muratxon aka aytibdilar. Avans o'zingizda qoladi. Shartnomadan xavotir olmas ekansiz. Ozodlikka chiqqaningizdan keyin yana hamkorlikni davom ettiramiz. Omon bo'ling. Rahmat. Aliyeva. Chiqing. Rohil opam suddan qaytmadilar. Kampir endi qaytmaydi. Sud zalidan chiqishda yuragi xuruj qildi. O'lib qoldi. So'nggi so'z sudlanuvchi Aliyeva Ziyoda Nurmat qiziga beriladi. Marhamat. Meni kechiringlar. Bexosdan bo'ldi. Atay qilganim yo'q. Iltimos. Yaxshi, o'tiring. Sud hukm chiqarish uchun muzokaraga kirib ketadi. Значит так. Судя по анализам, костный мозг уже начинает вырабатывать здоровые клетки крови. Вот. Будем надеяться, что всё будет нормально. Держись, Камол. Доктор, скажите, пожалуйста, есть надежда вообще-то? Я сделал все, что от меня зависит. Надо подождать. Бог даст. Полное выздоровление. Крепись. Ну, пока. Орнингиздан туринг. Суд келяпти. Sud ajrim qiladi. Aliyeva Ziyoda Nurmat qiziga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 102-moddasi bo'yicha qo'zg'atilgan jinoyat ishi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati tomonidan qabul qilingan amnistiya to'g'risidagi qarori qo'llanilib, harakatdan tugatilsin. Aliyeva Ziyoda Nurmat qiziga nisbatan tayinlangan qamoq ehtiyot chorasi bekor qilinib, sud zalida hibsdan ozod qilinsin. Tabriklayman. Bunday qoldirmayman. Bundan kattaroqlari ham bordir. Thank you.
Oyi. Nodira qani oyi? Qon quygan olib ketishdimi? Yo'q. Nodiraxon. O'ynagani chiqqan bo'lsa kerak. Sevgidan toshgan daryosiz Goh mehrga tashna sahrosiz Men bilaman siz ham tanhasiz Ko'rgan kelar sizni negadir Muhabbatdan mazmun erur erk Bir armonga har kim negadir Sizsiz menga barcha yo'llar berk Ko'rgim kelar sizni negadir Oy tun kutaman oydin yulduzlik Tun kutaman nurafshonizlik Hey dilimni yizdim yolg'izlik Ko'rgim kelar sizni Na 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 na
ko'rgim kelar sizni negadir.